Mamlakatimizda yo'l harakati xavfsizligi nazorati yo'llarda xavfsiz harakatlanishga sharoit yaratish hamda bu boradagi sohada mavjud muammolarni bartaraf etishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan mahallabay, xonadonbay va fuqarobay ishlash tizimida bir qator amaliy ishlar qilinmoqda. Jumladan, G'ijduvon tumanining Gajdumak mahalla fuqarolar yig'ini binosida tashkil etilgan navbatdagi tadbirda yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida aniq manzilli chora tadbirlarini amalga oshirish borasida mahalla fuqarolar yig'inidagi barcha beshliklar hamda Gajduma mahallasida istiqomat qiluvchi ko'cha oqsoqollar ishtirok etdi. Mahalla xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan M37 Samarqand Buxoro Turkmanboshi avtomobil yo'lining 230-kilometrdan 232-kilometrlar oralig'ida katta yo'l yoqasida joylashgan. Bugungi kunda eng dolzarb muammolardan biriga aylanib borayotgan piyoda va velosipedchilar ishtirokidagi yo'l transport hodisalari mazkur hududda yashovchi fuqarolar tomonidan sodir etilayotganligini inobatga olib, ushbu mahalla oqsoqollari bilan birgalikda velosipedda qatnovchi fuqarolarning ro'yxatlari to'liq shakllantirilib, velosiped boshqaruvchi fuqarolardan birma-bir ogohlantirish xatlari olindi. O'zini asrash uchun shu atrajatni qo'yish kerak va hamda kitelchalarni kiyib yurishga qonun qoidalarini rioya qilish kerak. Keling endi G'ijduvon tumani Gajdumak mahallasining demografik ma'lumotlariga bir nazar solsak. Mahallada 4628 kishi istiqomat qiladi. Bitta xalqaro ahamiyatdagi M37 hamda ichki mahalliy avtomobil yo'llarining uzunligi 12 kilometrni tashkil etmoqda. Shuningdek, ikkita maktab, beshta maktabgacha ta'lim tashkilotlari, bitta shifoxona mavjud. Bundan tashqari, huquqbuzarliklar profilaktikasi borasida mahalladagi haydovchilar tomonidan sodir etilgan qoida buzarliklar tahlil qilinib, xavfli toifaga kiruvchi haydovchilar bilan alohida profilaktik suhbatlar o'tkazildi va ularni qayta qoidabuzarlik sodir etmasliklari borasida fuqarobay tartibida ishlar tashkil etilmoqda. Tadbirlar davomida jami 12 holatda velosiped haydovchilarining qoidabuzarliklari aniqlanib, ularga nisbatan ma'muriy choralar ko'rildi. Maxsus avtoreyd tadbirlarida esa 93 ta qoidabuzarlik holatlari aniqlanib, haydovchilar bilan profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Xulosa o'rnida ta'kidlash joiz, olib borilayotgan sayyoh harakatlarining barchasi inson salomatligi va uning xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan.